Oh, yana bir bor xush kelibsizlar. Nasib etsa bugungi webinarimizda yuqorida aytganimdek foydali ma'lumotlar bilan qaytib ketasizlar. Kelganlaringni o'zi o'zlaring uchun bir 50% plus. Endi u tomon hamma odamni xohishi va o'ziga bo'lgan ishonchi va oldiga qo'ygan maqsadiga bog'liq. Agar maqsad intilish kuchli bo'lsa, oldin maqsad qo'ygandan keyin intilsalaring shu narsaga albatta yetib borasizlar. Kechmi, oldinmi, farqi yo'q. Kimni uchundir kech boshlanishi bu tabiiy holat. Misol deyilgan, kimdir bir yil yoki bir yarim yilda daromadga chiqsa, kim uchundir bu vaqt 3 yilga cho'zilib ketishi mumkin. Bu haligi nimamasda, mana bu odam 1 yilda daromadga chiqdi, man 1.5 yilda chiqdim. Bu hech qanaqa haligi sizlarni pastga uradigan yoki sizlarni kamchiliklaring emas. Bu tabiiy jarayon. Shunaqa. Hammani vaqti har xil, hammani oilasi boshqa, hammani ishi boshqa, sharoit va imkoniyatlar har xil. Lekin shu sharoit va imkoniyatlardan foydalangan holda bor paytida agar sohani, umuman nafaqat treylerlik, boshqa sohani o'rgansalaring ham, sizlar albatta natijaga erishasizlar. Ertami kech natija keladi. Faqat bunga ishonish kerak, oxirigacha harakat qilish kerak. Aslında ben uzun tecrübemden. Ha, bugün aytiladigan hamma narsa, hamma gaplarim, ben uzun tecrübemden kelib chiqqan holda gapiriladi. Ben rostu birorta bir oratorni yoki motivatorni gaplardan rost eshitganim yo'q. Ben uzun qarshiman, chunki ma'lumot ikkita og'iz so'zni yodlab turib, oldiga kelib, hammani o'z narsaga qiziqtirib, haligi qiyin bo'lsa ham juda ham oson bu pul topish, osmondan pul yog'ilar, bu hammasi noto'g'ri. Bu do'stimiz aytishdi-yu, kimdir aytdi mana, do'stimiz aytishdi. Kitobi oson pul topishni qiyin bo'ladi. Lekin tan olish kerak, treyderlik sohasi dunyodagi daromad keltirishi bo'yicha, deylik, top 5 trader tursa ham noto'g'ri emas. Top 5 da turadi. Dunyodagi eng katta pul massasi ham aynan mana shu sohada aylanishi. 80% deyishadi. Deylik, Forex'da bir kunlik pul aylanish miqdori 10 trilyon dollargacha. Hech qaysi bir sohada buna katta pul aylanmaydi. Forex aytayapman. Fond bozorida misol uchun Apple, Boeing kompaniyasi va hokazo Alibaba bu kompaniyalardagi bir kunlik savdo obroti 1 trilyon bo'lsa, Forex'da valyuta bozorida deyilgan 10 trilyon dollar. Bu nima desam ekan? Tasavvurga sig'maydigan katta summa. O'rgan desa ko'pchilik boshida ozgina qiziqishadi, haligi qiyin joyiga kelib qolganda tashlab ketishadi. Tajribadan kelib chiqib aytyapman. Man chunki bu yer ikkinchi ofisimiz, boya aytib o'tdim. U yerdagi ofisimizda 2023 yil yanvar-fevral oyidan boshlab kursni boshlaganmiz. U yerda faqat 5 ta o'quvchi bor xolos, hali ham o'qishmoqda, praktika jarayonida. Ularda ham muammolarni man ko'ryapman. Muammolik. Aslında yani 2021 yılından başlayayım ben bu o'rgatishni. Lekin yoshlar katta edi ularni, sharoit o'xshamadi, qiyin bo'lgandan keyin ana bu uydagi boshqa bosimlar, boshqa haligi marosimlar, boshqa tadbirlar haligi ma'lum bir vaqt ajratishni chegaralab qo'yadi. Imkon boricha sohani o'rganib turgan paytda men sizlarga yaxshi maslahat beraman. Yoki ishlab turgan paytda ham, o'rganib turgan paytda ham oldilaringda hech kim bo'lmasin. Kurs yoki vazifa qilish u boshqa narsa. Lekin hammasini amalda sinab turgan paytda oldilaringda hech kim bo'lmasligi kerak, imkon boricha. Tinch holatda ishlashlaring kerak yoki kimdir farzandi bor, ota-onasi bor, uy notinch va hokazo va hokazo. Bunaqa narsa bo'lmasligi kerak. Agar shunaqa narsa bo'ldi, уже diqqat ketdi u narsaga qarab turib. Agar diqqat buzilsa, agar bitta narsaga misol uchun deylik, 30 daqiqa vaqtlaringni ajratib, yaxshilab ko'rib, o'qib turibsizlar-u, lekin orada kimdir taq etdi eshikni yoki kimdir ochib chaqirdi boshqa. Keyin qaytib yana o'sha 30 daqiqa o'rganayotgan narsalaringizga yana diqqatni kiritish uchun sizlarga yana taxminan 10-15 daqiqa ortiqcha vaqt kerak bo'ladi. Soha umuman har qanday sohani jiddiy qabul qilish uchun, jiddiy olish uchun teng bo'lib treyderlik. Teng bo'lib treyderlik. Mustaqil vaqt, joy, makon kerak. Nasib etsa, agar nasib etgan bo'lsa, biz komanda qilamiz, Xudo xohlasa.
komandada maqsad, misol uchun, mana bu yerga kelib ofis ochganimdan maqsad sohani rivojlantirish, komanda tuzish, xalqaro dunyo miqyosida ishlovchi, deylik, hedge fond yoki fond tuzish. Soqqa deyilgani sabab prosta zerikib qolmasliklari uchun soqqa deyapman. Ba'zida pul, mablag' agar zerikib qolishlaring mumkin, soqqadan o'ka bering desa bu boshqacharoq bo'ladi. Hozir qiziqarliroq bo'ladi. Shuning uchun pul topish bu sohada aslini olganda unchalik ham qiyin emas. Aslini olganda. Faqat o'rganish jarayoni biroz qiyin. O'zlaringni qiynashga to'g'ri keladi. O'zlaringni qiynaysizlar. Ostiga. Webinarda nimani slaydda ochindi? Davomida nimani ko'ramiz? Men o'zim haqimda ikki og'iz. Xo'p, treyderlik sohasi uning boshqa sohalardan farqini ko'ramiz. Keyin xatolarni ko'ramiz. Yeminli xatolarni. Keyin sizlar bilan bir suhbatlashamiz. Ha? Savol javob qilamiz. Va oxirida bitta kursimiz bor, Trading Pro kursi taqdimoti bo'lib o'tadi. Men sizlarga yaxshigina tushuntirish berib o'taman. Xo'p, o'zim haqimda deb turib turasizmi? Men ismim Suhrob Melboyev, men yoshim 32 da. Men 2014 yil Toshkent davlat sharqshunoslik institutida o'qiganman. Bakalavr, bitta diplom, Xitoydagi ikkita institutda, ya'ni Xinjiang Daxue deyiladi. İkkita magistratura diplomim var. Lekin eng qiziq hamma diplom changbosib yotibdi. No, haqiqat bu narsa. Ishlatganim yo'q shu paytgacha ikkalasida ham. Birinchi mutaxassisligim bu tarix. Endi bu tarixda men keyinchalik bildimki, shu bir narsani qazishimiz kerak, bir narsani topishimiz kerak, xullas men chang ishga yo'q edim yoshligimdan. No, qarasam shu narsaga kelib qolibman. Shu bir hech kim aytmagan, tarix unaqa bo'lmaydi desa. Shu paytda repetitorga borib turgan paytimiz ham misol uchun faqat kalla yaxshilagan, aql bor. Faqat to'g'ri yo'naltiradigan hech kim bo'lmaganda, misol uchun, mana shu sohani o'rgansang, tarixda mana shuni o'rganasan, oxir o'rganganingdan keyin mana shu sohani mutaxassisi bo'lasan, deb hech kim bo'lmagan, aytadigan. Rostiga, bizda ham haligi aqllilar keyin paydo bo'lgan hammasi. Mana o'zim tushunganman, keyin xatolarimni sekin-astalik bilan tushunib qolgan. Masalan, keyin Xitoyga ketdik, Xitoyda tilni o'rgandik. Til bo'yicha tarjimonlik qildik orada. 2016 yil men birinchi kirib kelgan bo'lsam, may oyida. Eng qizig'i men tradingga kirib kelganim opsionlar bilan kirib kelganman. O'sha paytda opsionlarning reklamasi zo'r ketayotgandi. Mana hozir reklama qilishyapti-yu, Forexni yoki Binance yoki kriptoni reklama qilishyapti-yu. O'sha paytda u reklama ham o'zbekistonlik emas edi. U reklamani qilgan rossiyalik edi. Toshkentda o'sha Xitoydan qaytib kelgan may oyida ta'tilga qaytib kelganimda ko'rib qolgan telefonda, u paytda telefonim adashmasam 5S. Reklamani ko'rganman, bitta xato narsa bo'lgan, o'sha paytda menda haqiqatda registratsiya qilasiz degan, pul chiqaradi degan, pul topish mumkin degan, muammo yo'q degan. Eng qizig'i menda bilim yo'q, lekin bitta o'sha videoni ko'rdim xolos, lekin registratsiya qildim telefonimga. Binarni opsion bastni platformasini. Keyin bankga bordim, Capital Bank Sayilgohda Capital Bankni bosh ofisi bor, agar kim bilsa. Visa karta ochildi, to'ldirildi, hisob to'ldirildi va hisobni kechasi bilan olmadim kelib, qaranglar. Olmadim kelib. Bilim bilan demayapman, olmadim kelib, kechasi bilan o'sha 10 dollarni 20 dollarga ko'targanman. Qanaqa ko'targanini bilmayman. Shoningdek, u 20 dollar bo'ldi. Xullas, keyin 20 dollar ertalab turdim, kechasi bilan uni 20 dollar qilgandan keyin kartaga tushirdim, boshqadan qaytarib. Keyin bankka qaytib bordim. Bu bankomatlarda u paytda dollar chiqaradi. Hozir bankomatda dollar chiqarmay qo'ydim. 2018 yildan boshlab barcha bankomatlar so'm beradi. U paytda lekin shu paytda dollar berardi bankomatlar. 20 dollar chiqarganman haqiqatan. Eng katta xatoim o'sha bo'lganman. Chunki haligi bilimsiz topilgan summada u omad bilan topilgan summa. Chunki u 10 dollarni 20 dollar bir kechada qilish plus 100% degani bu dahshatli katta summa. To'g'ri, summa kichkina, lekin plus 100% da bu bir kechani o'zida. Bu degani agar 30 kunga hisoblasak, bir oyga bu 3000% degani. Bu aql bovar qilmas summa aslini olganda. Lekin menda bunaqa bo'lmaganda u paytda. Yo'q, men topdim. Yo'q, bo'ldi, men o'zim aqlliman. Bo'ldi, menga yonlik teng keladigani yo'q. Men bu sohani professionalman. Bir kunda qanaqasiga, men o'zimni xatolarimni aytayman sizlarga. Xato shundan boshlanadi. Noto'g'ri tasavvur bilan boshlangan. Keyin ertasiga 100 dollar misol uchun stipendiya bordi. Xitoydan men stipendiya to'lab kelganman, chunki Xitoyda o'qib
turgan paytimiz grant o'qiganmiz, yetta 405 dollar stipendiyasi ham bor. Ajrazilgan bir 100 dollarni olganmizda yana bankka borib turib, yana kiritganmiz summani. Ertasiga minus boshlangan. O'sha ertasidan minus boshlangan 2019-yilning o'rtalarigacha boshlangan minus bo'lgan. 3 yil 100% minusda. Taxminan bir 7000, 6000 dollar. Men qanaqa qilganman? Misol minus bo'lsa, ha. Eng qizig'i haligi sohani xato qilayotganligimni sezib turibman. Agar ustoz bo'lganda edi, borardim ustozga. O'rgating dedim. Afsuski, o'sha paytda respublikada umuman bu sohani biladigan mutaxassis yo'q edi. Yo'q edi. Chunki az xalifni tanimiz deganlar bor edi oramizda. Ular 2019-yilning oxirida yoki boshida endi Toshkentda birinchi ofisni ochib turgan edi. Men 2019-yillardan ham Xitoyda edim. Ustoz ko'rmaganim mani ikkinchi eng katta xatolardan bittasi. Lekin g'ir tavakkalchi edim. Hali yo'qotsam, haligi boshimni ushlab qashib bo'ldi, men uchun soqa emas ekan, bo'ldi, men tashlab ketdim. Mani aldayapti bozor. Lekin men ishtob ishla olmayapman. Unaqa narsa menda yo'q edi, chunki u bozorligini bilardim. U bozor. U yerda hech kimni aldamaydi. U katta bozor, narx harakati tabiiy. Biz narx harakatiga 100 dollar bilan shunchaham ta'sir qila olmaymiz. Narx harakatiga ta'sir qilish uchun kamida 1 milliard dollar kerak. Misol uchun, ya'ni yuqoriga harakatlanish uchun yoki pastga harakatlanish uchun har qanaqa narxni, har qanaqa bozorni, u xoh go'sht bozori bo'lsin, xoh kartoshka bozori bo'lsin, farqi yo'q. Katta summa ta'sir qiladi narsa. Chunki biz summamiz mana traderlik bo'lib turib o'rganayotgan mana bu narsalarimiz katta summa, misol uchun 10 ming, 20 ming, 100 ming bilan kelgan taqdirlaringda ham dollarda katta ta'sir qilmaydi bozorga. Demoda psixologiya mana bunday bo'lsa, realda shunaqasiga qaytdi. Misol uchun, psixologiya ko'p narsani hal qiladi bozorda. Psixologiya ko'p narsani hal qiladi. Agar psixologiyani sizlar bir joyga olib kelmasalaring, ya'ni tarbiyalamasalaring o'zlaringni mana shu sohada, daromad bo'lmaydi. Bilim bor, psixologiya nol, daromad yo'q. Psixologiya bor, bilim yo'q, daromad nol. Ikkalasini ham bir joyga qo'yish kerak, birlashtirish kerak, undan keyin daromad bo'ladi. Soha mani qilgan xatolarim mana shu. Ya'ni hali omadimga ishonib boshlaganim, noto'g'ri tasavvur bilan boshlaganim, ustoz ko'rmaganim, mana shu eng katta xatolarim mana shu. Agar ustoz ko'rganimda o'sha paytlarda sohaga bo'lganda edi men borardim. Lekin yo'q edi afsuski. Xo'p. Keyingisi boshqa sohalardan ustunligi. Boya boshlanishda gaplashib o'tdik. Birinchi ustunlik bu, adashmasam, bu vaqtni hamma biladi. Mablag'da biladi. Ko'p vaqt ketmaydi sohani o'rganish uchun, mutaxassis bo'lish uchun 1 yildan 2 yilgacha. Lekin anu deylik, universitet mana o'qiganlar ham, misol uchun, bu ukamiz lekin o'qiganlar bor oramizda. Repetitorga borgansizlarda, hech bo'lmasa 1 yilmi, 2 yilmi, to'g'rimi? Borganmisiz? Kim borgan? Borganda misol uchun, men shaxsan 3 yil repetitorga borganman, 3-yil o'qishga kirganman. Misol uchun. 3 yil ichida men 3ta fanni o'qiganman. U paytlarda endi 50 ming, 60 ming edi. Hozir bilmadim, repetitorlar 150 ming, 200 ming bo'lsa kerak u. Ha. Alohida agar 3ta fan o'qisalaring, yana 2 yil ichida mana shuncha summa keladi. Unasan o'zlaring hisoblab ko'rishlaring mumkin. 2 yil vaqtlaring yoki 1 yil kamida 3 yil farqi yo'q. Mana hisoblab o'tirmadim unasan qanchaligini, lekin mana shuncha summa bor. 10 million bo'lishi mumkin, men bilmadim qancha bo'lishi. 2-3 yil o'shanda ham o'qishga kira olsalaring, omadlaring keladi-da. Universitetni taqqoslayapmiz hozir soha bilan. E yana to'liq o'qishlaring bor, kontrakt 80%. Misol uchun shu yerda deylik 20 kishi o'tirgan bo'lsak, 20 kishini deylik 16% 16 kishi 80% hamma kontrakt bo'ladi. 4 kishi grant bo'lishi mumkin. 80% kontrakt o'qidilaring, o'rtacha 10 million hisoblaylik. Keyin o'ta yo'l kira bor, qorin masalasini hal qilish kerak, hokazo, hokazo. 15 million, 20 millionga yaqinlashib qoladi bir yilda xarajatlar. Eng qizig'i bitta vaqt. 2 yil repetitor deylik o'rtacha, 4 yil universitet deylik, 6 yil. Endi 100 million ketdi deylik. O'rtacha 10 ming dollar. 6 yil vaqt, 10 ming dollar vaqt deydi, pul ketdi. Eng achinarlisi, universitetni tugatgandan keyin
Diyorbek. Yaşlı bir istuvalı. Sıla sarflayan pullarını da apışır yine 5-6 işleklerin geri. Rastı ya. O yüzden şimdi üniversite tüketicilerin aylık 1000 dolardan hiç kim küçük durmuyor sizler. Bu adı hakikat. Bunun için eğer tredili bilmeden eğer soruşturur diyen bulsak, 2 yıl vakit ayda kalırız. Kursuya sarflasıların, üniversiteye sarflayan pullarını 5'ten 1'e sarflasıla kalırız. İva tez orada, tezlik bilen değişmene şunu değil mi soruşturur? Eğer 1 yıl yaşlı vuruyanıp, tecrübe aşırıp getiyorken bu sorularin yine aromat kılış mümkün. Lekin bir tane giyemez. Bana misal için, bende 3'te baskış var. Yani ben stoz kurma yanım için bende 3'te anık baskış. Yani nol emas, minuslik baskış ya ki davr disagen bo'ladi. Davr, minuslik davrım 3 yıl, nollik davrım 1 yıl. O zaman daromadli vaqtim 2 yıl, 2 yıl. Şuna hakikaten. Kimdir bana şu kegenini plus tamamını diyenim? Eğer sizler ustaz bile olurken sizlerin vaxtdan, puldan, haligi akıl bovar, akıl bovar kılmaz derecede ekonom, iqtisod qilasiz. Şunun için her sohada urgenip urgen paytlarning ben tecrübeden kelib chiqib aytayapman, ustaz bile olurken değil. Yaxshi ustaz bile olurken değil. Yaxshi ustaz bile olurken iş gereği. Hammasi emas, lekin 90% hozir Instagramda ham reklama qilishyapti. Kimdir sizlarga o'zi aytsa, misol uchun, bir oyda trader qilaman degan reklamani ko'rdilaringmi? O'zi xayrlashinglar. Bu proseslarga maslahat. Yoki 2 oyda qutqarishimiz, 2 oydan keyin har oyga 1000 dollar topasizlar, kimdir deyaptimi? Xayrlashinglar. Bu o'ylab o'tirishga arzimaydi degan. Chunki hayotda hech qanday mutaxassislik 2 oyni ichida o'zlashtirilmaydi va buni orqasida pul topish imkoni yo'q. Juda ham tez topib pul topib boyib ketishni men bilgan 4 ta usuli bor. Men kecha ham aytdim bolalarga. Birinchisi yo'ldan pul topib olsak. Misol uchunda yoki ota-onalaring dahshat boy bo'lsa, sizlarga misol uchun meros qoldirsa. Yoki yana bitta varianti lotereyadan misol uchun ana o'zlatdimmi, omadlatdan misol uchun deyilgan, shunda ham dahshat boy bo'lib ketish imkoni yo'q. O'tmasa 10 ming yoki 20 dollar beradi xolos. U pul agar yeb yotsang tog'amjidan edi, bu pul yo'qoladi bir yilga bormasdan-da. Men 3 tasini sanadim, yana bir ikkitasi bor. Bundan tashqari tez boyish imkoni yo'q.